do'stlar mana bugun biz do'stimiz akamiz olib kelibdilar. Radar detektor iBox X10 degan modeli. Mana signaturni nazarimizdan chiqarib oldik. Sizlarga ko'rinishi mana do'stlar. X10 signatur yozilgan. Shuni bazasini yangilab bering. Anchadan beri yangilanmadi. Ko'rib bering debdilar. Hozir mana USB-ga tiqdik mana kompyuterga. Xo'p, mana bu saytga kiramiz. ibox.su degan sayt bor do'stlar, mana tepada mana. Shu saytdan obnovleniya degan joyga bosib, mana obnovleniya degan joyga bosib, pastga tushib turib radar detektor tanlash kerak va bu yoqdan ko'rsatib turish kerak qaysi birligini. Qaraylik do'stlar, hozir mana iBox X10 degan GPSligi bor, qaraylik, ikki xili bor do'stlar va X10 signaturi degani bor. Hozir ko'rsatamiz sizlarga. Shoshmasdan qarab aniq belgilash kerak. Mana mana do'stlar, mana iBox X10 signatur yozilgan. Shuni tanlab turib, skachat baza qilinadi. Keyin USB-ga tiqib, skachat qilgandan keyin, mana skachat qilib olganman hozir. Hozir skachat qildim. Mana bu narsa chiqdi, pokazat papki bo'ladi mana. Papkida mana. Mana ochildi. Dalay bosamiz. Nolni ochib qo'ygan edim. Ko'rdinglarmi bo'lgan, yana bitta ko'rsataman. Yana bitta ko'rsatsam bo'lsa qaranglar. Bosasizlar, dani bosamiz. Qaranglar, versa baza kamera 04 05 22, versiya prashivki 10 11 20. Prashivkani ham bazani ham bir vaqt o'zida avtomatik qiladi. Ko'rdik-ku, xudo xolisa. Endi dalil bosamiz. Ochaman bosamiz. Ijod obnovleniya danniq dedi. Mana ichiga hozir yozyapti. Shu paytda umuman uzib olish yoki kompyuter o'chirib qo'yish yoki bir qanaqadir fizikiy holatlar bo'lmasligi kerak, ya'ni uzib simni uzish, svetni ketib qolishi, boshqa boshqalardan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki buzilib qolishi mumkin. O'rtada osilib qolishi mumkin. Mana hozir endi ana obnovleniya ketdi. Keyin zvukovoy sообщение yana obnovlanib qoldi hozir. Bunisi sal sekinroq qiladi. Shu tariqa obnovleniya qilinadi do'stlar. Eslatib o'taman, iBox X10 signatura yozilgan radar detektori. Bizga har xil murojaatlar bo'lyapti. Aka, obnovit qilib bering, yoki instruksiyasini tushuntiring, yoki o'zingiz qilib bering degan nimalar bo'lyapti. Biz qo'ldan kelguncha yordam berishga harakat qilamiz do'stlar, odamlarga. Xo'p. Agar savolinglar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Podpiska qilmagan bo'lsangiz, podpiska qiling. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing. Xudo xohlasa, yangi videolarni chiqaramiz. Foydali videolarni ham chiqaramiz. Faqat test qilavermaymiz. Bunaqa obnovleniya qilish, prashivka qilish yoki qotib qolgan bo'lsa, buzilib qolgan bo'lsa, o'zingiz qilaman deb buzib qo'ygan bo'lsangiz ham biz qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Uni primo ichini ochib, miyasidan prashivka qilinadi. Mana bu masalan 7700 75, kechirasizlar, 00S ni ham qildik hozirgina. Bu ham shu akamizniki, qilib berdik prashivka, yangi oxirgi versiyani urib berdik 7500 ga. Agar buzilib qolsa, qotib qolsa, boshqa bo'lsa yoki faqatgina ekranda yozuv chiqadi, boshqa narsaga o'tmaydi, qotib qoladi bir xillarida. Shunaqa vaziyatlar bo'lsa, albatta bizga murojaat qilsangiz, qo'ldan kelgancha yordam beramiz do'stlar. Xo'p, mana endi hozir tayyor bo'ldi, gotovo chiqdi. Obnovleniya завершено chiqdi do'stlar. Okay, gotovani bosamiz. Endi radar detektorimiz tayyor ishlashga. Yana eslatib o'taman, ibox.su degan saytga kirasizlar. ibox.su deb yozasizlar, u yerda rul chiqib turibdi. Mana boshda kirgandiman. iBox, masalan, mana iBox.su, lotinchasi.
Ariel o şu cevap kırada o zaman. Bana kurdular. Ben şu cevap kırada. Kim ben ucudan abdan lineye basasıla. Ve pas geçirip. Bana Ariel ben bu suyu da rubu kaldı kurdular. Pas geçirip. Radar detektörü tellep. Bir adam uzizi modelizi tellesiz. Anıq tanlaş kerak modelni, adashtirib boshqa sinf bo'lsangiz qotib qolishi mumkin. Kirpich bo'lishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, qilishdan oldin yaxshilab ehtiyot bo'lib, e'tibor bilan qilinglar har bir obnovleniyani do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling. Nima savollar bo'lsa kommentariyada qoldiring.